Qadri tamaşabinlər, salam. Bugün Düşənbə 1401-ci Hicri Şəmsi ili 26-cı səv. 2022-ci miladi ili 16-cı mi. Afğanistan və Cahan mühim xəbərlərinə xoş gəlmişsiniz. Başlar, xəbərlər saras. Afğanistanda qaratılgən Şanghay yığını bölüb ötdü. Panjshirda 8 nafar talib shomil, Rahmoniy Kandayev qo'mondon o'ldirilgan. Va Rossiya ordusi Xirqovdan cheklanmoqda. Muhim xabarlar tafsiloti bilan Turon sesidan men Jaylon Arsalon. Afg'onistonda qaratilgan Shanghay yig'ini bo'lib o'tdi. Pokiston, Hindiston, Rossiya, Çin va Shanghay hamkorlik tashkilotiga a'zo boshqa davlatlar vakillari ishtirok etdi. Dushanba kuni 16 may bo'lib o'tgan yig'ilishda Afg'oniston xavfsizlik vaziyati muhokama qilindi. Yangi Dehlida Hindiston mezbonlik qilgan yig'ilish yana 4 kun davom etadi. Mintaqa davlatlari vakillari Afg'onistondagi xavfsizlik bilan bog'liq vaziyat va terrorizmga qarshi kurashni muhokama qilishi rejalashtirilgan. Uchrashuvda Pokistondan 3 kishilik hay'at ham ishtirok etgan. Uchrashuvda qatnashgan Afg'onistonning Hindistondagi sobiq elchisi Farid Momunzay o'z Twitter'da Afg'onistondagi xavfsizlik vaziyati so'nggi 9 oy ichida yomonlashganini aytdi. Çin, Rusya, Hindiston, Pokiston, Qirg'iziston, Qozog'iston, Tojikiston va O'zbekiston Shanghay hamkorlik tashkilotiga a'zo bo'lib, ayrim davlatlar, jumladan Afg'oniston ham kuzatuvchi sifatida qatnashmoqda. Hindiston hozirda ijroiya kengashiga raislik qilmoqda. Birlashgan Millatlar tashkilotining Afg'oniston bo'yicha maxsus hisobotchisi Kobulga safar qilgan. Richard Bend bu lavozimga joriy yilning oktyabr oyida tayinlangan edi. Bu uning Afg'onistonga ilk tashrifi bo'lgan. Taxminan 10 kun davom etayotgan safarda mustaqil mutaxassislar Taliban boshchiligidagi hukumat rasmiylari, madaniy faollar va Kobuldagi bir qator diplomatlar bilan uchrashadi. U turli mamlakatlarda ishlagan Birlashgan Millatlar Tashkilotining inson haqlari bo'yicha tajribali hisobotchisidir. Janob Bend inson haqlariga oid birinchi ma'lumotlarga qo'l topish uchun Afg'onistonning ba'zi mintaqalariga ham safar qilishi mumkin. Birlashgan Millatlarning inson haqlari kengashi 20 yil ichida birinchi marta Richard Bendni Afg'onistondagi inson haqlari bo'yicha maxsus hisobotchisi sifatida etib tayinlagan. Kengash janob Bendni tayinlashdan maqsad insoniy haqlar oyoq osti bo'layotganiga oid vaziyatni kuzatish va hujjatlashtirishdir. O'tgan 2 oyda Afg'onistonning turli hududlarida inson haqlari bilan bog'liq vaziyatga oid aniq ma'lumotlardan foydalanish cheklangani aytilmoqda. Panjshirda 8 nafar Taliban shomil Rahmoniy Kandayev qo'mondoni o'ldirildi. Milliy muhofaza jabhasining iddao qilishicha, Panjshirdagi istirmada 8 nafar Taliban, jumladan Rahmoniy Kandayev qo'mondoni o'ldirilgan. Milliy muqomat jabhasining matbuot kotibi Sig'batullo Ahmadiy Twitter'dagi sahifasida Panjshirning Hissiyabal tumanida bir qancha Taliban jangarilari o'ldirilgani haqida xabar berdi. Unga ko'ra, o'ldirilgan odamlarning bir qancha qurol va kameralari ham milliy muqomat kuchlari qo'liga tushgan. Taliban bu xususda hozircha izoh bermagan. Panjshir viloyatining Darya tumanida bir necha kundan buyon milliy qarshilik jabhasi va Taliban o'rtasida to'qnashuvlar davom etayotgani ketidan ushbu so'zlar aytilmoqda. Afg'oniston sobiq jamhur raisi Hamid Karzai Arab amirliklariga safar qilish uchun Taliban tomonidan ruxsat berilmagan. Karzai janoblari Arab amirligi sobiq boshlig'ining fotiha marosimiga Abu Zabiga safar qilishi kutilar edi, Taliban tomonidan ruxsat berilmagani aytiladi. Biroq İslomiy Emirat rasmiylari bu xususda xabarsiz ekanini bildirgan. G'aznida qavm buyuklaridan biri qurolli notanish shaxslar tomonidan o'qqa tutib o'ldirilgan. Ma'lumotlarga ko'ra, Xalifa Juma Nosiri nomli mahal oqsoqollaridan biri o'z uyida qurolli notanish shaxslar tomonidan o'ldirilgan.
Mahal manbalarining xabar berishicha, Nosiri G'azni shahrining 6-chi xavfsizlik tumanidagi Qalayi Shahoda hududida o'ldirilgan. Hodisada uning turmush o'rtog'i ham yaralangan. Shuningdek, qurollilar mazkur shaxsni o'ldirganidan keyin uning pullarini o'zlari bilan olib ketishgan. Xalifa Juma Nosiri G'azni viloyatining Moliston tumani oqsoqollaridan biri bo'lib, G'azni markazidagi Qalayi Shahoda hududida yashagan. So'nggi kunlarda G'azna chekkasida jinoyat va o'g'irlik darajasi oshib borayotgani aytiladi. Va hozir xorijdan. Rossiya ordusi Xirqovdan cheklanmoqda. Rossiya Ukraina urushining navbatdagi haftasi o'z yakuniga yetdi. Shu bahsiz yakunlangan haftaning muhim voqeasi Rossiya ordusi Ukrainaning yana bir viloyati Xirqovni tark etayotganidir. Xirqov hokimi Igor Tixovning tasdiqlashicha, rus qo'shinlari viloyatdan Rossiya chegarasi tomon cheklanmoqda. Shahar 5 kundirki o'qqa tutilayotgani yo'q. Urush tufayli shaharni tashlab chiqqan tinch aholi ortga qayta boshlagan. Bu hafta Ukrainadagi urushda halok bo'lgan rus askarlari jasadi vagonlarga yuklanayotgani aks etgan lavhalar tarqatildi. Ularda jasadlar maxsus vagonlarga joylanayotgani va urushda halok bo'lganlarning jasadini vatanga qaytarishga qaror qilingani haqida gapirilayotgani ko'rish mumkin. Ukraina Rossiya urushidagi harbiy qurbonlar soni bo'yicha ma'lumotlar ancha bahsli. Ukraina Rossiyaning 27 mingdan oshiq harbiysi o'lganini da'vo qilmoqda. Rossiya bu raqamlarga munosabat bildirmagan. Shuningdek, Ukraina ordusi ko'rgan talafotlarga doir ma'lumotlar ham ochiqlamagan. Hurmatli tomoshabinlar, xabarlarimiz ana shulardan iborat edi. To'ron sesi to'lqinlaridan qoldi. Qadr.